Qizim Olib yurgan. Asal qizim bo'lsin, erka qizi. Oyijon, nimaga mana bu бардак bo'lib yotibdi? Nimaga yig'ishtirilmagan? Uni keliningiz qani? Bema'ni ovsiningiz mazam yo'q deb yotib olgandir-de. Madina, Bo'pti, oyijon, man kiyinib ishga ketdim. Labbay, oyijon. Menga qarang, darrov yotib olmasdan ichgan choyingizni yig'ishtirib qo'ymaysizmi? Oyijon, yig'ishtirib, idishlarni ham yuvib qo'ygan edim. Opajonni bolalari yana yoyishgandir-da. Ovsiningiz bolalarini gapirmang, xuddi paqillatib tug'ib qo'yganday. Gap qaytarmay yig'ishtiring. Assalomu alaykum, oyijon. Ishda rosa charchab ketdim. Voy bolajonim, yaxshi keldingizmi? Kiring, hozir ovsiningiz ovqat suzadi. Qizim, ertaga gapga bormoqchi edim. Pul berib tura olmaysizmi? Voy oyijon, ertaga kartangizni tashlab qo'yaman. Anamga deng, bitta shirinlik pishirib yuborsin. Ha, hop, siz xonangizga kirib dam olib turavering. Hozir ovsiningiz pishirib yuboradi. Kunduz kuni свет o'chirsangiz bo'lmaydimi? Pardani ochib qo'ysangiz bo'ladi-yu yorug' qilib. Oyijon, спальник-ku, qanaqa qilib ochib qo'yaman pardani? O'chiring ovozingizni, menga tilingizni besh qarish qilmang. Kechgacha g'imillab yuravermasdan ovsiningizga o'xshab ishlab pul topsangiz bo'lmaydimi? Ha, ovsinjon, charchab qolmadingizmi? Sizga ham hayronman. Har kuni gap eshitib xizmatkor bo'lish joningizga tegmadimi? Undan ko'ra akajondan so'rang, bitta tuzukroq ishga olib kirib qo'yaman, hopkisa. Yaxshi bo'lardi, opajon. Ishdan kelsinlar, so'rab ko'raman. Adasi, sizdan ruxsat so'ramoqchi edim. Ishga kirsam maylimi? Ha, nimaga ishlamoqchisan? Oyim bilan ovsining gapiryaptimi? Voy, yo'q, adasi, nimaga unaqa deysiz? Oyijon bilan opajon hech ham gapirishayotgani yo'q. Oyijon наоборот menga har doim uy ishlarida yordam beradilar. Opajon ham hech ham minnat qilmaydilar ishlayotganlarini. Shunchaki uyda o'tirib zerikib qolyotgandim. Shunga ishlamoqchi edim, adasi, jahlingiz chiqmasin. Hammasi yaxshi bo'lsa nima qilasan ishlab? Undan ko'ra kitob o'qi, nimadir o'rgan. Manga lekin ishlayman demagin. Xo'p, mayli. Voy bechora kelinim, shuncha urishsam ham mani yomonlamadi-ya. Bechora nima qilsin? Uyda o'tiribdi ishlarni qilib. Er ishlatmasa nima qilsin? Voy baraka topsin, tan joni sog' bo'lsin. Ey.